assalomu alaykum do'stlar bugun ham bir hikoya aytib bermoqchimiz bir odam bor ekan o'ng qo'ling bilan birovga sadaqa bersang chap qo'ling bilmasin chap qo'ling bilan bersang o'ng qo'ling bilmasin degan hikmatga amal qilib insonlarga kunduz kunemas tunlari sadaqa ber ya'ni men berayotgan odamimni kimligini bilmay u ham meni kimligimni bilmasin odatda biz birovga yaxshilik qilsak o'zimizni yaxshilab tanitib qo'yamizku s u menaxsh yaxshilik qilganimni esdan chiqarib yubormasin doim meni yaxshilik qilganimni bilib tursin e, Robaro kelganimizda ko'zi yerga qarab tursin qaddini bilsin deyish uchun ichimizdan shuni o'tkazib o'zimizni yaxshilab tanitib keyin qilamizku yaxshiligimizni u odam unaqa emas ekan bizga o'xshamas ekan u odam boshqacharoq ekanda yarim tunda chiqib odamlarga yaxshilik qilar ekan ikkita sababdan birinchisi meni tanimasin ertaga ro'baro kelganimizda mulizam bo'lmasin ikkinchisi men uni tanimay ertaga bir kun ro'baro bo'lganda meni ham ichimda nafsim bir qitiqlab qo'ymasin bunga falonchiga sen yaxshilik qilib qo'ygansan deb u ham ichidan bir kibrlanib ketib qolmasin degan bir ma'noda nima qilar ekan tunlari sadaqa berar ekan bir kuni yarim tunda chiqib sadaqa berib uyga qaytib kelibdi va ertasi kuni shaharda gap tarqalibdi o'g'riga sadaqa berilibdi degan bir gap tarqab keyin odam aytdi yo robbiy men yaxshi niyat bilan sadaqa qiluvdim ya'ni bir muhtoj bo'lgan bir odamga yetib borsin deb qiluvdim lekin o'g'riga tegib qolibdi meni sadaqam deb biroz ichidan xafa bo'libdi ertasi kuni yana chiqibdi yana sadaqa bergan ekan ertasi kuni shaharda gap tarqalibdi bir axloqsiz xulqsiz ya'ni fohisha ayolga sadaqa berilibdi degan gap tarqalibdi odam aytibdi buni nima hikmati bo'ldi ekan endi Ya robbiy men yaxshi niyatda qilgundim endi bu fohishaga tegib qolibdi men qilgan sadaqa mayli bu kecha yana sadaqa qilaman deb yarim tunda chiqib yana sadaqa qilibdi ertasi kuni shaharda gap tarqalibdi bir boyga sadaqa qilindi odam ichidan rosa xafa bo'libdi ustozni oldiga boribdida ustoz bir ajib ish bo'ldi birinchi kun tunda chiqib sadaqa qiluvdim bir o'g'riga beribman ikkinchi kun sadaqa qiluvdim bir fohisha ayolga berib qo'yibman sadaqani uchinchi kun bir boyga sadaqa qilibman buni nima hikmati bor ekan bu mollar hammasi men halol ishlab topgan mollar bir haromdan topgan narsamni sadaqa qilganim yo'q mendagi unaqa narsani o'zi yo'q lekin negadir shunday bo'ldi joyiga borib tushmadi men qilgan sadaqa deb o'ylayman deganda ustoz aytgan ekanki sen qayerdan bilasan allohni hikmatlariniki balki o'g'ri sendan sadaqa olib o'g'irligidan qaytar va aytarki o'ziga odamlar halol topgan pulidan menga sadaqa qilyapti men ularni qanday qilib halol molini o'g'irlayman men qanday qilib ularni molini talayman ular menga halol topgan pullaridan berayotgan bo'lsa ya'ni bir yaxshi bir odamlarni ichida işte bo'lsam deb o'zgarar ichidan balki sen qayerdan bilasan sen bir fohishaga sadaqa qildim deyapsan balki uni ichiga ham alloh bir hikmat solar balki o'ylar odamlar to'g'ri yo'llar bilan topgan pullarini menga beryapti men qanday qilib o'zimga o'zim uzum noto'g'ri yo'l bilan topgan narsalarimni ravo ko'raman zino bilan topgan pullarimni qanday qilib o'zimga yaqinlarimga yediraman shunaqa ham o'zimga nisbatan shafqatsiz bo'lamanmi o'zimga shunaqa ham rahmim kelmaydimi derdi o'zgarar balki sendan o'sha tunda sadaqa olgan boy odamlar ozgina pulidan sadaqa qilyapti meni qancha boyligim bor qancha pulim bor davlatim bor men lekin shu holatimda ham qizg'onchiqlik qilyapman deb ichidan o'zgarar va insonlarga xayr qilish ehson qilishni boshla sen qayerdan bilasan deb ustozi tanbeh berib masalani ko'rinmay turgan boshqa bir tarafini anglatgan ekan biz ham bugun bizga cho'zilgan qo'llarni ahvolini qanaqaligini o'rganishga vaqt sarflaymiz va mana shu yerda xato qilayotgan bo'lishimiz mumkin bizni ishimiz emas ya'ni u bizga cho'zilgan qo'l muhtoj qo'lmi mu? bu cho'zilish rostmi yolg'onmi bizni ishimiz emas ya'ni bularni nima qilish yana bir toifa odamlar bor men amallarim unaqa yaxshi bo'lmasa ham qalbim to'g'ri e, kalb. amallar qalbga ko'radi qalbim to'g'ri degan odamni amali ham no to'g'ri bo'ladi amali noto'g'ri bo'lib turib qalbi to'g'ri bo'lishi bunaqa kontrast bo'lmaydi insonda inson yo to'g'ri bo'ladi yo noto'g'ri bo'ladi to'g'ri bilan noto'g'rini o'rtasi bo'lmaydi inson yo vijdonli bo'ladi yo vijdonsiz bo'ladi biroz vijdonliroq biroz vijdonsizroq bo'lmaydi inson yo qo'li ya ochiq bo'ladi yo qo'li yopiq bo'ladi biroz ehsonsevar biroz qizg'onchiq bo'lmaydi ya'ni bu ishlarda o'zini e, aldashga urinayotganlar ko'proq o'sha salbiy tomonlarga moyilligi borlardir ya'ni ehson sevarlar emas qizg'onchiqroq yaxshilik degan emas yomonlik sog'ina degan vijdonli emas vijdonsiz o'rtasi yo'q bu narsalarni o'rtasida deb kim o'zini bilayotgan bo'lsa u o'zini aldayapti demakdir ya'ni odam aytsaki men cha vijdonsiz emasmanu desa u vijdonsizdir ya'ni vijdonsizni jasi bo'lmaydi yo vijdonsiz bo'ladi yo vijdonli bo'ladi hamma narsada ham shu formula shu holat yana ko'p xulosalar qilishingiz mumkin albatta buyog' az boshingiz zamon bo'lsin o'z ehtiyot qiling sog' bo'ling